$120, $120, $150, $150, $180, $180, $200, $200, $240, $240. Ana shu mebellardan bittasini obunachilarimizdan bittasiga подарка qilib yubormoqchimiz, o'rtoqlar. Shartlari juda ham oddiy. Bu arzon kanaliga hamda men obuna bo'lgan 26 dona do'stimga obuna bo'lishlar kerak bo'ladi, o'rtoqlar. Salkam 8 metrli mebelimizni bor yo'g'i 2 million 400 ming so'mdan desam, ishonasizlarmi? Bu ham kamiga. Ko'ryapsizlar, mana bu yoqlarida мойка lari qo'shib, bonusga qo'shib berilgan. Bu yoqda сушилка lar qo'shib berilgan. Bu yoqda qoshiqdonlar qo'shib berilgan, o'rtoqlar, ko'ryapsizlar, juda ham chiroyli stilda ishlangan, российский столешница lar o'rnatilgan, o'rtoqlar. Eshiklar chetlariga quyma plastmassa кромка lar o'rnatilgan. Ko'ryapsizlar. Важно, как в день, ведь завтра снова. Qo'lda qisib qolmaydi, bemalol ishlatsa bo'ladi. Xullas, 2 million 400 ming so'm ichida доставка, установка lari ham ichida bo'lib ketilgan, o'rtoqlar. Зовут по клубу. Bu hozir Toshkent viloyati Bo'ka tumaniga o'rnatilgan mebellarimiz. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, ushbu mebellarga telefon qilib bemalol заказ bersalar bo'ladi. Barchalarni Volidan mebellar uyida kutib qolamiz. Пожалуйста.